Adi ibn Hatam qissasi. Adi ibn Hatam dunyoga nomi chiqqan mashhur Hatam Toyning o'g'lidir. Hatam Toy o'zi Rasululloh zamonlarida tirik bo'lgan bo'lsa ham, payg'ambarlik davriga yetmasdan vafot topdi. O'zidan keyin uning o'g'li Adini otasi o'rniga qabila raisi qildilar. Arablar ichida atoqli katta raislardan sanalur edi. Toy qabilasi butparastlardan bo'lsa ham, Adi oilasi bilan Nasoro diniga kirmish edi. Boshqa qabilalar kabi Madinaga elchi yuborib, Rasululloh bilan ko'rishmakni ham tilamadi. Balki Rasulullohga qarshi ko'nglida qattiq adovat saqladi. Lekin u kunlarda butun arablar yo o'zlari yo elchi orqali iymon keltirib itoatga kelganliklarini ko'rardi. So'nggi kunlarda endi mundoq yashab tura olmasligini bildi. Islom haybatiga qarshi tura olmasligini tushundi. Bir kun bo'lmasa bir kun Islom askari kelib bosib qolmasin deb o'ziga eng yaqin ishonchli kishisini chaqirib, atrofiga yugurik ot, yelmayol tuyalardan safarga yaragudek bir munchasini tayyorlab qo'yishni buyurdi. Yo'l-yo'lga qorovullar qo'yib, soqlik bilan kutishib turdilar. Shu orada Hazrat Ali boshliq bir bo'luk Islom askari kelayotgani xabari unga anglandi. Har joyga qo'ygan qorovullardan birisi: "Ey Adi, Muhammad askarning qorovullari yerimizga yetib keldi," dedi. Darhol hozirlangan ot tuyalarni keltirib, Shom tarafiga qarab qochdilar. Qocha olmay qolganlari yersa, askar bosqiniga qolib asir olindilar. Bular ichida Hatam Toyning bir qizi ham asir tushgan edi. Asirlar Madinaga keltirilgandan so'ngra u qizning ko'zi Rasulullohga tushdi. Qilg'on ishlarini ko'rib, otasi Hatamni eslab, "Ya Rasululloh, men ersam sahovatda olamga nomi chiqqan Hatam Toyning qizi erurman. Eshitgandirsiz, otam Hatam Toy muruvvat sohibi erdi. Ochlarni to'yg'izur, yalang'ochlarni kiygizur, yayov qolganlarni mingizur edi. Mazlumlarni zolimlardan qutqazur edi. U yersa, hojatli kishilarni hech quruq qaytarmagan edi. Mana shundoq kishining qizi erdim," dedi. Anda Rasululloh: "Otangning bu qilg'on ishlari yersa, chin mu'minlar axloqi yerur. Alloh suygan sifatlardir. Bunday ulug' axloq egasi bo'lgan kishining qizi ekan, asirlikda yotmasin," deb darhol ani bo'shatmoqqa buyurdilar. Bosh oyoq kiyintirib, yaxshi tuyaga mindirib, o'z eliga qaytmoqqa ruxsat qildilar. Rasulullohdan bu yaxshilikni ko'rgandan keyin darhol shahodat aytib iymon keltirdi va akasi Adi ibn Hatamni Islom diniga dalolat qilmoq uchun Shom shahriga qarab yo'lga tushdi. Bir necha kun yo'l yurib, akasi turgan yerga yaqin yetdi. Bular yersa ko'chmanchi erdilar. Chodir oldida o'ltirgan Adi yiroqdan kelayotgan tuya mingan bir kishining qorasini ko'rdi. Yaqinlashib keldi yersa, ko'rdilar kim Hatam qizi Safona emishdir. Quchoqlashib yig'lashib ko'rishdilar. So'ngra og'asi Adiga boqib: "Ey rahimsiz zolim qarindoshim, o'z oilang bilan qochib qutulding. Otang Hatam oilasini dushman qo'lida asoratga qoldirding," dedi. Adi bu so'zdan qattiq uyalib: "Uzr aytmoqqa tilim yo'qdir. Aytgan so'zlaringning hammasi to'g'ridir. Kel endi, bundan ortiq meni uyaltirib xijolat qilma," dedi. Har ikkovi nari-beri aytishib bo'lgandan keyin qarindoshlik arazlari tarqaldi. So'ngra o'zaro kengashib so'zlashgani turdilar. Og'asi Adi yersa o'zi to'g'risida Safonadan maslahat so'radi. Bu xotin ochiq ko'ngillik, har ishga kengash bergudek xotin bo'lib, anga shunday so'z qildi: "Endigi maslahat shuldirkim, bu ishga keyin qolmay, tezlik bilan borib, bu kishiga iymon keltirgil. Agar u kishi payg'ambar bo'lsa, aning diniga ilgariroq kirgan bo'larsan. Agar podsho bo'lsa, boshqalardan oldinroq borganing yana yaxshiroqdir," dedi. Adiga ham shu so'z ma'qul bo'ldi. Shu bilan ikkovlashib yo'lga chiqishdilar. 5-10 kun yurib Madinaga keldilar. Shu chaqda Rasululloh masjidda o'tirgan edilar.
to'g'ri kelib ul zotga salom qildi. Bu kishi kim bo'lur deb so'radilar. Xotam o'g'li Adi Irurman dedi. Rasululloh o'rinlardan turib kelib u bilan ko'rishgandan so'ngra uylarga qarab boshladilar. Yo'lda ketayotganlarda bir kambag'al kampir xotin yo'l ustida Rasulullohni to'xtatib o'z hojatidan ancha uzoq gapirdi. Kampir so'zini tamom qilguncha quloq solib turdilar. Buni ko'rib Adi hayron bo'ldi. Bu kishi yursa podshoh bo'lmasa kerak, dedi. So'ngra Rasululloh Adini boshlab qutlug' uylariga kirdilar. Ichiga xurmo qobig'i solingan bir to'shaklari bor edi. Uni Adiga taqdim qilib, ustiga o'ltirgil, dedilar. Anda ul, siz o'ltiring, dedi. Yo'q, sen o'ltir, deb o'zlari quruq yer ustiga o'ltirdilar. Buni ko'rgach Adi aytdi. Qasam qilurman kim, bu kishi podsho emasdir. Bu ish payg'ambarlar axloqi yurur. So'ngra Rasululloh, ey Adi, islom diniga kirgil, ikki dunyoda salomat bo'lursan, dedilar. Anda ul, men ursam nasroniyat dinida yururman, mening tutgan dinim bordur, dedi. Rasululloh aytdilar, men sening tutgan diningni sendan yaxshiroq bilurman. O'zingga qaram bo'lgan qabilalardan marba solig'ini olursan, buni olmoq sening diningda haromdir. Adi buni eshitgach, agar bu kishi payg'ambar bo'lmasa, bu din hukmini qaydan bilur edi, deb ko'ngli islomga moyil bo'ldi. Shularni o'ylab turganida yana Rasululloh aytdilar, ey Adi, ko'rursanki, bu dinga kirguvchilar ko'proq faqir kishilardir. O'zlari ozchilikda bo'lib ham kuchsizdirlar. Dushmanlari yursa ko'pchilikda bo'lib ham qurol kuchiga egadirlar. Shu ishlar iymon keltirmakdan seni to'sdi. Alloh oti bilan qasamyod qilurman, ko'p uzoq zamon o'tmasdan turib, bular ichida mol shundoq ko'paygusidir. Uni olg'ani kishi topmaganlar. Dunyo xazinalariga ega bo'lganlar. Hozircha saltanat, hukumat boshqalar qo'lida turganligi seni qo'rqitmasin. Yaqin kunlarda ko'rursan, Babil shahrining oq saroylari, podsholar poytaxtlari alar qo'lida fath bo'lg'ay. Kofa shahridan yo'ldoshsiz chiqqan yolg'iz xotin Makkaga kelib Baytullohni ziyorat qilib qaytgay. Yo'llar tinchlanganlikdan, Allohdan o'zga nimarsadan bu xotinning qo'rqinchisi bo'lmagay. Bu so'zlarni anglagach, Adi darhol iymon keltirdi. Bu kishi keyin aytur edi. Yolg'iz xotin Kufadan xavf-xatarsiz Makkaga kelib, Baytullohni ziyorat qilib qaytganini ko'rdim. Qasam qilurman kim, qolgan ikkovi ham Rasululloh deganlaridek albatta bo'lg'usidir. Bu ikkovi yursa, birinchi, musulmonlar dunyo xazinalariga ega bo'lishib, mollari ko'payishidir. Yana biri, moldan zakot chiqarilsa, uni olgali kambag'al kishi topilmagay. Islom boshlangandan beri haligacha bu ishning bo'lib o'tganligi ma'lum emas. Chunki Islomning eng kuchli davri hisoblangan Hazrati Umar zamonlarida Rum, Eron, Misr xazinalari Madinaga oqib turgan bo'lsa ham, yana faqir miskinlar har yerda ko'p edilar. Biz ko'rgan hadis kitoblarining hech birida falon zamonda mol ko'payib, xalq boyib ketganligidan zakot berishga faqir kishi topilmay qoldi degan so'zni ko'rgan emasmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytgan bu so'zlarga qaralsa, albatta bu ishning oldimizda bo'lishi kerakdir. Endi qachon Mahdi oxir zamon kelsalar, Iso payg'ambar osmondan tushsalar, ana shu chog'da butun dunyo xalqi islom dinini qabul qilg'aylar. Bir rivoyatda aytilishicha, 40 yilgacha bularning adolatli hukmlari ostida tinch rohatda yashagaylar. Shu orqali yer xazinalari yuzaga chiqib, butun xalq boyib ketganlikdan kambag'al kishi topilmagay. Mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan so'zlari shu vaqtda kelgan bo'lur. Imom Shavkoniy rahmatullohi alayh Hazrat Iso alayhissalomning osmondan tushishlari,
Imom Mahdiyning xurujlari, Dajjalning chiqishi, bu mal'unni Hazrati Iso o'ldirishlari, mana shular haqida kelgan hadislarning mazmuni tavoturga yetgandir, dedi. Agar hadis tavotur darajasiga yetsa, oyat hukmini olib, unga inkor qilish oyatga inkor qilgandek bo'lar. Bunga qaralsa, yuqorgi ishlar oldimizdagi kunlarda albatta bo'lg'usidir deb ishonish lozimdir. Chunki hadis oyat hukmini olgach, unga gumon qilish mumkin emasdir. Mo'tabar ba'zi hadis kitoblarida qiyomat alomatlarini Rasulullohning aytishlaricha yuzga yetkazib turlar. Shu kunlarda ulardan 88 kichik alomatlari tamom o'tib bo'lmishdir. Qolmishlari yirsa 12 ulug' alomatlaridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bularning eng avvali xuruji mahdi bo'lgay. Qolganlari ham ketma-ket uzilmay kelib tugangach, dunyo umri ham oxirga yetib tamom bo'lgay, dedilar sallallohu alayhi va sallam.